Biz sizlar bilan chumoli inini kuzatish mashg'ulot jarayonini olib boramiz. Chumoli inini kuzatish ham xuddi asalari oilasi tanishib chiqdigan chumolilarning oilasi ham xuddi asalarilar oilasi kabi ishchi chumolilar, navkar chumolilar va malika chumolilarga bo'linadi. Ishchi chumolilarning vazifasi asosan ularning bolajonlar qishki oziq-ovqatni g'amlashdan iborat. Biz hozir tashqarida ko'chada ko'radigan chumollarni, navkar chumollarimiz esa ularni qo'riqlash vazifasini bajaradi. Navkar chumollarimiz bizni qayerda yaxshi oziq-ovqatlar jamg'alangan bo'lsa, imo-ishoralar bilan boshqa chumollarni chaqiradi va ularning barchasi o'sha chumollar oziq-ovqatlarni uyga tashish vazifasini bajarar ekan. Mana bu chumollar oilasi haqida qisqagina sizlarga ma'lumot. Hozir shu yo'rinda sizga bitta savol berib o'taman. Hozir men qo'limga shakardonni olsam va bu yerda xususiga idishni olsam, chumollar qaysi biriga boradi? Kim aytadi? Rayhona Shakarga boradi. Chunki nima sababdan? Chunki ular shirin narsalarni ham tashiydi. Chunki ular qishki g'amlab qo'yish maqsadida mahsulot, oziq-ovqat mahsulotlarini yaxshi ko'rar ekan. Ana endi hozir biz akita yordamida sizlar bilan chumoli ini haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lamiz. Salom do'stlar, chumolilar dunyodagi eng qadimiy hasharotlardan hisoblanadi. Chumolilar yer yuzida paydo bo'lganiga 100 million yildan oshgan. Hozirgi siz ko'rib turgan chumolilar 100 million yil avval yashagan chumolilardan deyarli farq qilmaydi. Chumolilar juda ham xo'rak hasharot hisoblanadi. Ular yerdagi barcha narsalar bilan oziqlanadi. Kuchi yetgan har qanday o'ljaga hujum qilishi mumkin. Mehnat qilib yemish topadi. O'lik jonivorlardan ham tortinmay qorin to'ydirishi mumkin. Dunyoda qancha qushlarning turi bo'lsa, chumolilarning ham turi ko'p. Dunyoda 9000 xil qushlarning turi mavjud. Chumolilarning esa 8800 xil turi bor. Mehnatkash chumolilar hamma vaqt foydali biror bir ish bilan mashg'ul bo'lishadi. Ular juda kam uxlashadi. Bir sutkada 5 soat uxlashadi xolos. Qizig'i shundaki, chumolilar bir sutkada birdaniga 5 soat uxlashmaydi. Ular oz-ozdan 1 minutdan uxlashadi. Bir sutkada chumolilar oz-ozdan 250 marta uxlab uyg'onishlari mumkin. 1 minut uxlab yana ishga shoshiladi. Shuning uchun chumolilarning inida beto'xtov harakat to'xtamaydi. Ular doim har qanday kutilmagan ishlarga tayyor turishadi. Chumolilar o'zining og'irligidan 100 baravar og'ir bo'lgan yukni ko'tara oladi. Afrika va Amerikada shunday chumolilar borki, ularni jangari chumolilar deb atashadi. Bu chumolilar yo'lida uchragan jonzotga hujum qilishi mumkin. Bunday chumolilardan hatto sherlar ham qochar ekan. Chumolilarning ham o'ziga yarasha qattiq qonunlari mavjud. Masalan, birorta chumoli bir necha marta iniga o'ljasiz qaytsa, yemish olib kelmasa, unday chumolini o'limga hukm qilishadi. Natijada dangasa chumoli o'zi yemishga aylanadi. Agar birorta chumoli yarador yoki kasal bo'lib mehnat qila olmay chumollarga qarab qanday ob-havoni bilishimiz mumkin? Rayhona. Chunki ular bulut chiqsa ham, agar yomg'ir yog'masa, ular tashqariga chiqishadi. Shuning uchun biz ob-havoni munchalardan bilib olishimiz mumkin. Agar yomg'ir yog'adigan ob-havo sovuq bo'lsa, biz chumollarni ko'rmaymiz, chunki ular inida o'tiradi. Oziq ovqatlarni yeb bitiradi.